Andijon viloyati hokimi Shuhratbek Abdurahmonovning buyrug'i bilan Toshkent, Sirdaryo viloyatlariga poyezdda jo'natilgan minglab pasharchilar paxtani terib bo'lgach o'z yonlaridan xarajat qilib uyiga qaytishga majbur bo'lyapti. Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. Andijon viloyati hokimligi bundan 3 hafta avval Toshkent va Sirdaryo viloyatiga paxta terimiga poyezdda jo'natilgan hasharchilarni qaytarib olib kelishni mahalla raislari zimmasiga yukladi. Ozodlik bilan mikrofonda suhbatlashgan Andijon shahridagi mahalla raislaridan birining aytishicha, hokimlik paxtani terib bo'lgandan so'ng yana o'zimiz sizlarni poyezdda tekin olib kelamiz degan va'dasini bajarmagan. O'zbeklarda ishim bitdi, eshagim loydan o'tdi degan maqol bor. Bizlarga hasharchi top ber deyishgandi. Topib berdik. O'zimizning yonimizdan pul to'lab ularni poyezga solib paxtaga jo'natdik. Endi esa ularni olib kelish ham bizning bo'ynimizga qo'yilibdi. Boshqa nima ham qilardik? Faollarimizni mahallaga chiqardik. Odamlarimiz ko'ngildan chiqarib pul beryapti. Mashinasi borlarga iltimos qilib, gaz va benzin pulini berib, o'sha bechoralarni olib keling deb jo'natyapmiz. Deydi mahalla raisi. Toshkent viloyatining Piskent tumanida paxta tergan andijonlik hasharchilardan birining aytishicha, ular hech qachon bunday og'ir sharoitda paxta termagan. Poyezddan tushganimizdan keyin Piskent tumaniga olib kelishdi. Birinchi ko'rganimiz fermerning solingan qovog'i bo'ldi. Senlarga ko'zim uchturgan yo'q edi. Nega keldilaring? Menga ortiqcha tashvish bo'ldi dedi. Yotar joyimizdan 5-6 km yo'l bosib, piyoda paxta maydoniga borib kelardik. Oziq-ovqatning ham mazasi yo'q. Shuncha kun tergan paxtamizning pulini ham berishmadi. Shtabdagilarning o'zlari hal qo'yardi shekilli. 15 kunda qorayib, kir bosib, charchab, bitlab, kasal bo'lib uyimizga qaytib keldik. Yaxshi mahalladan mashina kelib olib ketdi. Bo'lmasa, poyezd kutib yotaverar ekanmiz. Deydi hasharchilardan biri. Ismi sir qolishini so'ragan boshqa bir andijonlik hasharchi Angren shahridan chiqishdagi militsiya postida ularni 3 soat ushlab qolishganini aytdi. Paxtadan qutulganimizga shukur qilib, 31 oktyabr kuni taksi kira qilib mashinada qaytayotgandik. Angrendan chiqish postida militsiya xodimlari pasport so'radi. Bizni poyezga chiqarishganda hech kim pasportingni ol deb aytmagan. To'rtalamiz ham pasportsiz edik. Mashinada tushirib olib, rosa savol so'roq qilishdi. Axir biz prezidentni topshirig'i bilan paxtaga yuborilgan hasharchilarmiz. Mana ust boshimizga qorayib ketgan qo'llarimizga qarang desak ham, unamasdan rosa qiynadi. Zo'rg'a 3 soatdan keyin qo'yib yuborishdi. Deydi hasharchi. Deydi mahalla faoli. Ozodlik hasharchilarining qaytishi nega o'z holiga tashlab qo'yilganiga munosabat olish maqsadida Andijon viloyati hokimligi bilan bog'landi. O'zini tanishtirmagan lozim, bu haqdagi tafsilotlar va savolimizni eshitib bo'lgandan so'ng indamay turib aloqani uzib qo'ydi.